Sakin mollar ha. Hol aka dalavoy bu qolar da qaray. Bu endi osilganini qaray mijan avval. Aylanmas, aylanmasinchi. Ha bu ketdi bu. Turishi qara. O'zingiz baho bering aka. Mana xolisi mana. Ushlab turinglar uni. Ikkinchi qarasi. Bu o'zimizning shved mi aka? Ha aka. Jaydari shved. Hop. Gibrid varianti. Handalagini qarang aka, mana handalagi. Do'q xolasa shunaqa novosini yig'aman men. Mana aka bu tomonga. Hop. Keyingisi mi aka bu? Aka bu 5 6 aka, ko'k 5 bu 6-chisi aka. Hop. Ko'k 5 bo'ldi akalar. Bu 6 bo'ldi. 6-chisi aka, xudo xolasa. Haqiqiy biz novatchi ekan bu. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani Pichoy mahallasiga kelganmiz. Obunachilar bilasizlar, Pichoy mahallada shunaqa yemlashga tayyor Jaydarni ovozlarda optin sotishyapti. Shularni ostiga bittalar ma'lumotini beramiz. Bugun 30-iyun hafta kuniga yakshanba. Biz video so'mkalarni optinchi arzonchi Ilhom akamga boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, sog'ingiz yaxshimi? Charchamang. Charchamang yaxshimi? Yaxshi bo'ldingizmi? Obunachilarimizga alangalik salom. Musofirda yurgan aka-ukalarimizga addosh salom. Yashang. Omadini bersin, oy. Aka, YouTube'da ko'rib, sizni taniganlar bozorda ham olyapti ekan. Biz xabarlashtiramiz endi Telegram. Xursand bo'lishyapti ekan. Bozorda ham Ilhomjon arzon beryapti, deb xursand bo'lishdi. Aka, ozgina qolsin, sozgina ko'rib turibsiz aka, xalqimiz ham ko'rib, olib kelyapmiz aka, yengil-yengil qo'yyapmiz aka, xudo xolasa. Obunachilarimiz haftada 2 kun bitta video qilyapmiz. Shanba, yakshanba, chorshanba bozorga ham. Bozorga chiqasiz, xudo xolasa. Bo'ldi. Lakat salamiz akalar, chiqib qo'yamiz Telegram kanalimizga. Bo'lmasa boshlaymiz. Nechta novosimiz bor aka? Aka, bugun aka 19 los jaydari buqamiz bor. 19 bor jaydari, hop. Hop, aka ichida bir donasini kuragi bor. Aha. 5 ta Qirg'iziston shvetlari bor aka mana. Voy ey, voy ey. Ha, shu kechagi qoldilar aka, kechagida qoldinglar. Nechta edi? 17 tami. 17 ta edi aka. Maladiz. Buni aka oxiri chiqaraylik. Aha, bo'ldi. Birinchi jaydarlar ko'rib olaylik. Bo'ldi aka. Keyin oxiri chiqaramiz. Boshladik bo'lmasa aka. Metal o'ringchi? Bo'ldi aka mana. 2ta 2ta aka, o'sha yaxshi bo'lyapti. Tanlagani ham oson bo'lyapti aka. Qani? 1.10 aka. Bunisi kattaroq aka. Bo'ldi. 1.10 1.12-nisi. Voy, bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Aka, yengil, yengil. Tez-tez. Nah etmay qo'yavering aka. Bo'ldi aka. Kirib borishni aytib qo'yavering. Videoni boshida akalar aytib qo'yapmiz, kirib borish aytiladi. Xo'p, akalar bo'ylari 1.10. Jaydar novosimiz tez tayyor bo'lgan. Variantlari dalavoylari haqiqiy mana. Ha, bu eng kattaroq ekan. Olatov aka, haqiqiy bu. Buni eti bor ekan. Aka, nech pul endi? Aka, ikkalasi 18 aka boradi. 9 dana? Ha ha. Xayrni qilib yuborasiz o'zingiz? Xayri bor aka. Bor. Behayr narsa o'zi yo'q. Xayri bor. Akalar, bemalol savdolashib olaverasizlar. Xudo xolasa narxlarni o'ta yo'lda qilib berishyapti. Onlayn savdo aka juda tez bo'lyapti. Tez pishyapti. Aka, mana xudo xolasa aka musofirda yurgan aka-ukalarimiz juda ko'piga aka yetkazib beryapti. Aka, bularni o'lchayman, buni ko'z mo'ljalmi? Bitta ko'rib qo'yaylik. Qani? Mana bu yerda to'laman aka. Munosi yaxshi ko'rinyapti menga. Nuro. Uni ishlayaptimi? Chiqaring. Ikkalasi. Qani, qani, qani. Bo'ldi, qarang aka. Gulini qarang. Jiddiylashdik, novoz kattalashdi. Bo'ylarni qarang. Aha. Jana. Yaxshi, qarang. Narigisini qarang. Haqiqiy holatov aka. Oyoqlarni qarang. Baqvatlik jana. Qani. Yaxshi. Akalar, haqiqiy dalada yurgan novoslarimiz yem yemagan. Xolasa, xudo xolasa yaxshi retsept bilan qarasalaring. Bo'ylarni qarang aka, chiqqan jana qarang. Xolasa foyda keladi. Bo'ldi aka. Og'a odam baraka to'yda ham bo'qlar aka. Ko'rmay, ko'rmay. Hajjana. Aka, nech pul? Ana shu narxi bo'lsa ketaveradi. Yo'q, ha, unaqa demang aka. Bularni bunday qilib qo'yamiz aka. 20 demaymiz. Kuchqoy narxi 9-7 dan qo'ying, bo'ldi, ketdi. 9 hamdan qo'ying aka, bo'ldi. Ikkalasi bo'ldi aka, ketdi. Siz ham sezangiz bilmas aka, berdim mana shu qona. Tortamiz, JJ kirsin-a. Aka, 4-chi buqamiz. Ha, shundan sanab ketaveramiz, obunachilarni 4-chi buqamiz. Sanamayapsizda. 5 ta aniq-ku buni. Hisobga qo'shmay qo'yay, 5 ta aniq. Bo'ldi. Rahmatulla tortam. Ilhom aka, aksariyat qaysi viloyat ko'p olyapti molni? Aka, o'zimizda Andijon ketyapti aka, aslida Andijon ketyapti, to'g'risida. Keyin o'zimiz Shiga ham olyapti. Bo'ldi gap. Mana ikkalasini chiqaramiz aka endi. Bo'ldi. Bular o'lchamay qo'yarak, 14 dan deng aka. Bo'ldi aka, 14 dan. Bir santni qo'shib qo'yaylik, kattaroq ekan. Qani, qani. Aka, ko'p buqa, haqiqiy ko'p buqa aka, ko'p jiguli. Qoldim olamiz aka. Kichiroq. Ha, kichiroq bu aka, qoldim aka.
Aldığımız mı bu? Hı hı. Aka mana oq tumshuq oq qulog'i chiqyapti. Xo'p. Keyingisi mana aka bu. Aka bu 5 6 aka ko'k 5 bu 6-chisi aka. Xo'p. Ko'k 5 bo'ldi akalar. Bu 6 bo'ldi. 6-chisi aka, xudo xolasa. Haqiqiy biz namotchi ekan bu. Xolasa aka, mana bo'yinlarni qarang janob. Mana. Siz namotchidan oldik deb yozishyapti aka, kommentar. Xudo xolasa aka. Baraka topadigan insonlar aka, xudo xolasa. Nech pul endi aka? Yaqinlashtiray to'g'ri. Savdo qilmaymiz, ha? Savdo qilmaymiz, mana shuni. Aka 20 ga boradi mana shu kinasi. Yo'q, turinchar qon. 20 ga. Boradi aka uyga, mana. Bo'yinda qara, stokalarni. Aka, bu nima o'ting? So'rayman dedim. Voy, aka 21 demadim. Shirin bo'ladi-da, aka, shirin bo'ladi. Xayri bor aka, telefon qilasiz. Xayrimiz bor aka. Savdo so'raymiz. Behayr narsamiz yo'q aka. Olib kiring. Obunachilar e'tibor bergan bo'lsa, novosi beli. Xo'p, keyingilar aka, sanoga to'g'rilaylik. Necha bo'lyapti? Aka, hozir mana 6 ta aka, 7 chiqadi. Qarab turing, 5 tasi bitta qo'yamiz. Xo'p. 7, 8, 9, 10, 11 ta. Mana 5 ta olatovni bitta nomda. Bitta o'lchab qo'ying aka. Bo'ldi, bitta bu boshdan, bitta bu boshdan o'lchab beraman aka. O'rtasini o'lching aka, o'rtasini o'lching, hammasi to'g'ri kelaveradi. Bo'ldi aka. Bir xil turibdi-ku. Vaqtdan o'taylik, vaqtdan aka. Mana, mana. Qani, men ko'rinmayapti. Bro, necha 14mi? 14. Ketdi aka. Yechoringlar. Akalar 5 tasini chiqaramiz, 5 tasini quyuq suyuq qilamiz aka. Nima aka? Hammasi bitta turibdi-da. Mana aka bu qani. Shuri. Haqqi toza bo'lib qolsa aka. Yer bag'ir ola novosimiz, obunachilarimiz. Qani, keyingisi. Qani, qani, qani. Aka 8-inchisi. Ola bu qani bir olib qo'ying-da aka, to'qoldi. Qani. Malladiz. To'sinlarni qarang aka, nari bu qani ham qarang aka. To'qol variant ekan bu aka. To'qol variant aka. Yo'g'onligini qarang. Pulini bitta aytamizmi bo'lsa? Bitta aytib qolaman aka. Top ko'rlarchimiz. Buni ham zo'r aka, obunachilarimiz. Tanlasizlar, tanlaydigan ovoz. Aka 9-inchi chiqyapti mana. Hop, hop. 5 ta aniq. 5 ta. Bo'yinni qarang aka buni. 5 ta deganda. Aka o'zini xohi shuni turib bersin-chi, arqon bo'sh qo'ying. Mana aka. Shuna deyapti obunachilarimiz. Mana aka, mana xolis. Mana aka. Mana shu holatda uylanga kirib boradi, xudo xolasa. Qallagan ovozlaring boradi. Qalinligini qarang aka mol bo'yindan. Xo'r ekara, tegis qarab qo'yapti. Yaltillahligini qarang janoblar. Molni oldi bor ekan. Bir kishini bo'qolar aka bular, hamlar qarang. Ha, ha, ha. Keyingisi, necha bo'lyapti sonda? Bu aka 10-inchisi bu. 10-inchisi. Bo'ydor ekan bu narsalarimiz. Qani aylantiring-chi? Aylantiraman. Yaxshi, zo'r. Bo'ldi, olib kiravering. Ularning hammasini bitta. Aka, mana 11-inchisi chiqyapti mana. Yemlash kerak obunachilarimiz. Qani qani yuraversin-chi. Eng kattasi ekan chida obunachilarimiz. Eng zo'ri hamda chempion aka. Oldini ham bo'yinchalarini qara. Mana holi qo'yib berdiyapsiz mana aka. Ha, shuna deyapti-da. Kommentar ham o'qiyapsizmi axir? Ha, aka. Bo'ldi, olib kiring aka. Qani bobasi Ilhom aka. Bu aka. 5 adasini. Chiroyli qilib bitta narx qo'yib beringchi. Aka, bu 5. Mana shular qizil bo'lganda green foto urardim. Aka, bunday qilamiz bular. 5 ga boru. Ha. Uni 11 11 demak aka. Maqsad sotish hadi, bu kunamiz ketyapti. Buni puchiq narxidan qo'yib yuboramiz aka. 10 ming 700 ming bir joyga olsa. 10 ming 700 ming qilmang aka. 10.5 qiling aka. Optim bo'lyapti-yu. Hop, bulardan katta ekan bo'pti aka. 10.5 qiling. Shirin bo'ladi. 17 qilaveray aka. Savdo shirin bo'ladi aka. Aka, bo'ldi aka, ana shu 5 alasini olsa 10 million 500 mingdan uyga boradi, bir joyga. Kirib boradi. Qancha bo'ladi o'shanda? 52 million 500 ming bo'ladimi? Ha, 500 ham bo'lganda shunaqa bo'ladi. 52 million 500 boradi, kelishib. Qani, ketdi keyingisiga. Yaxshi narx bo'ldi bu narsalar. Bir kishi olayotgan bo'ldi. Bo'yini ko'ramiz. 2 chiqasiz. Yo'q, demayman. Bu 18, 19. Qani, keyingi 20 ga kelasi ham deng, o'z kattaroq. Katta bu qoya ekan bular. E telefonda shunaqa ko'rinyapti-da. Mana aytdi. Ana bu qara. Shukurjon, keyingisini olib chiqib ko'ringchi, sherik qilaylikchi, par qilaylikchi. Bo'ylari o'sib bo'pti akalar. Narigini aka, zo'richi oyoqlarini qarang. Semirsa bo'ldi. Bular haqiqiy dala bo'ylar. Mana siz gapiring ham ikkalasiga, bitta chiroylini qo'yib bering. Bir xil ekan. Bo'yi ham bir xil, novoslar ham bir xil. Aka, mana shu ikkala molimizni men qarang. Bo'yini ko'rdingiz aka. Ha. Men qarang, bomba narxda qilib yuboraymi? Bo'ldi, shunaqa. O'sha olomonlar narxi ketdi. Aga navoda 7 ta qilib olaman desa, o'sha narx ketdi. 10 million 500 mingdan. Endi unaqa qilmang aka. Bu ikkalasiga bitta narx qo'yib bering. Ikkalasini olaman. Ikkovini olsa ham 21 millionga boradi.
20 a bo'ldi, rozimman aka. Rozimsiz aka, men rozi bo'ladigan narx aytdim. Men 11 pul 17 deyman. Lekin bulardan katta obunachilar novos bulardan katta. Katta aka, endi puli sal yo'lida bo'lgan. Ha, bular sifat endi aka. Puli yo'lida bo'lgan, yo'lida qo'yib qo'yaldim. Ha. Olib kiring. Xo'p, obunachilarimiz endi jiddiylashdi. Haqiqiy endi. Chempion novosiga yetib keldik. Qani aka, bitta o'lchangchi bo'ylar. To'xta, 20 deb qo'yavering, bir xil ekan. Bo'yinda qarang aka, mollar. Endini qarang. Yetib o'rganlar. Akalar, 1-2 sm plusimiz bo'lishi mumkin. Optuda qiynamaylik ularni. Novoslar ko'raverdik. Mana aka, mana. Ushlab turinglar uni. Keyinchi qarasiz. Bu o'zimizning shvetmi aka? Ha, aka. Jaydari shvet. Hop. Gibrid varianti. Handalagini qarang aka, mana handalagi. Do'q xolasa shunaqa novosni yig'aman men. Mana aka, bu tomonga yetalavering, bir ko'rasizmi? Ko'rsin, ko'rsin. Bu tez tayyor bo'ladi akalar. Qani, oqini olib chiqaychi, Bishovskiy deganini. U bo'yinga qarang aka, qalinligini. Ilhom aka novosini ko'raysiz. Beraman. Men buni olaveraman. Shunaqa ham aka, bu Bishovskiymi shu? Molni qarang aka. Mana. Mana xolis ko'rmayman aka. Shuni qarang. Semiz aka mollar. Mol aka, dalavoy bu qolarda qarang. Bo'yinda osilganini qarang bu janavar. Aylanasiz, aylanasiz. Ha, bu ketdi bu. Turishni qarang. O'zingiz baho bering aka. Xolisi mana. Chempion aka. Sizga qarayapti-ku, kameraga tushaman deb. Akalar, haqiqiy tanlashga mana 15-inchi buqamiz aka, mana shu. Bo'l, tanlashga ikkitasini shunda olib qo'yasizlar. Aka, onlayn savdolarimiz bor. Bor aka, onlayn savdoda ishlayapmiz aka, xudo xolisa. Nech pul deymiz puli? Aka, bu ikkovga bitta baho qo'yamiz. Xo'p. Mana shu kelasiz-ya. Bel ham bor ekanda, qarang aka, bel ancha baquvvat ekanda, ishonchim. Mol yoyilib ketganda. Mana shu ikkala mol aka. 22 million 500 ga boradi. 22 million 500. 11 million 250 ming. 250 dan qo'y qisi yo'qqa. Aka, novosa yaxshi. Pulni necha qayerga bering? Bo'ldi aka, 100 ga beraman. Bo'ladimi? 82. 22 mi? Yo'q, 11 dan sal qo'shing. Aka, sal qo'sh, to'xtab turing. 11 dan qo'shsin ko'nidan chiq. Mana 22 million. Aytmayman, summasini. 22 million deb turib, o'zim uka bolani qo'shib beraman desin, bo'ldi aka, sotdim. Mana labiz aka. Mol turishni bitta qo'ying. Aka, olinglarda mazza qilib boqinglar. Hozir aka, endi 16-17 ga baho qo'yamiz aka, mana ko'ring. 16-17. Bo'ldi aka, chiqavering. Bular ham shuni 20 ga boryapti aka. Bo'ldi aka. Qiynamaylik novoslarni. Xo'p, juda spetda buni. Balki buni o'zim. Mana. Qani sherigini olib ko'raychi? Palasi aka, siz yoqtirgan buqa aka. Qani. Endi ko'proq olib ko'ringlar aka. Talab shunga ham yaxshi bo'ladi. Bo'ynini qarang, janavarni. Jiddiylashibmiz, haqiqiy jiddiylashibmiz, obunachilarimiz. Mana menga beraverma. Palasani ham akalar. Ash yelkasi yoyilgan variant ekan. Bo'yin solganda aka, o'zi bo'yin solyapti aka. Ilhom aka, rozimi mana shular narxiga. Bo'radimi? Hey, ona dema aka. Nechi pul qilamiz? Aka, shuni 22 yarim qilib qo'yaylik. Ha, o'sayotgan pul bo'lami shunda? Aka, siz nechi pul dedingiz? Men 22 ga roziman deyapman. Shu ikkalasini 11 dan. Ketdi aka 11 dan. Siz azobingizni shaytan bo'lsangiz aka, foydalanaman ozgina. Beraman aka. U nima qilaman? Chempion naq bo'ldi obunachilarimiz. Yaxshi, Muhammadjon ko'rayman. Yaxshi raqobatlang shu ketyapti. Kecha ham arzon chiqarganda. Endi aka, iloji boricha molni arzon olishga harakat qilyapmiz. Endi iloji boricha. Iloji bor. Obunachilar ketdi kingiz aka. Aka, 18-19 aka. Monosini kuragi bor aka. Ana. Mana. Bo'ldi, 20 dan oshiq Ilhom aka. Bo'ldi aka. Qani olib chiqib qo'yinglarchi? Molni qalinligiga baho berib qo'ysak, qani shu qani. Qancha ko'rsangchi. Yomon xuramol aka. Akalar, haqiqiy jaydan novosi ola varianti kuragi bor. O'sha ko'ryapsizlar. Kurak sog'anda yo'g'onlashib ketganda mol. Yo'g'onlashib ketgan. Bu o'sha 100 kun ham aka. 100 kun bo'lsin. Bo'ladi aka, mana shu qani. 100 kunda akalar, xudo xolasa foydasi tashab ketadi. Hozir pulni ham xuddi shunaqa arzon qilib berasiz Ilhom aka. Aha aka. Ana buni qarang. 19 o'ylashimcha marg'ilon ketadi bu aka. Kuragi bo'lar marg'ilon sotyapti hozir. Nimasi buzuvchi? Ha, bu buzu. Buzu aka. Aka, shaqa aylantiringlarchi. Novosa kattada. Mana aka. Malades, nima qarang. Yoyilib ketibdi, yoyilib. Tanani qarang aka, bo'shligini, tanani qarang. Qani bitta ko'rib qo'yaychi. Ushlab ko'ring aka. Kuragi bor mol yoqadan sizga. Men o'zim juda yaxshi ko'raman deb kuragi bor bu qani. Endi ko'ryapsiz, foyda zo'r bo'lyapti-yu. Qani. Mana bunisini belab qo'yaringlar. Ilhomga gapiring endi. Bu endi aka, mollarimiz aka, buni 23 qilinmaydi aka, hali turib. 22 million 700 ming beradi bu oldi.
ikkala. Nimaga hozir zo'r bo'lyapman, ha? Yengil aka, ozgina ozgina qo'yapman bo'ldi. Oz balanchasiz, bro. Ikkalasini bir joyga olsa. Bu so'ramadim aka, xayrini qilib yuborasiz. Chunki yo, o'zi xayrini qilib qo'ydim lekin. Endi savdo bari bir o'zlari. Telefon qilasiz aka. Telefonda ish bitadi endi. 2 million 700 bo'lsa qanchaga to'g'ri keladi shunda aka? 11 million. 11 million 350 dan. 350. 11 yarimdan 12 dan demadim aka. Yengil etdim aka. Endi uni molga nisbatan akalar o'ta arzon bo'ldi-da. Shunga nisbatan gapiradigan bo'lsam aka. Xo'p. Ilhom aka bo'lmasa endi bitta quyuq suyuq qilib qo'ying. Quyuq suyuq qilamiz aka. Bitta anonlardan olib Qirg'iziston shvetlar. Qirg'iziston shvet buqalar aka-da. Mana. Brutur aka. Brutur. Ana, yamas. 17 tamida aka bular? 17 tadi aka bular. 5 ta qopda. 5 ta aka brutur bo'lsa mana. Bru 8. Bru 5 ta o'ynaveradi aka. Quyuq suyuq. Qani? Bo'ldi aka. Xo'p, xolasi, akalar, bular charchoqlar chiqib. Qalay o'q qopda aka, sal ochilib qoldimi qolam? Nechora? Onalar qarang. O'tgan safar ham aka va alohida mol bir kishi olib qo'ydi. Xo'p, shunda mana obunachilarimiz bir iste'molchilaring. Mana. Ajrab turibdi. Qani? Toza buqalar aka, barzo. Haqiqiy Qirg'iziston shet buqasini boqaman deganlarga. Meni ovchilarimda qata. Hozir bular aka, qo'ylar ha. Kattasi ham, kichinasi ham bor. Qalinni bir olib qo'ying aka. Bunisini beringlar. Ilhom aka? Ha aka. Men novosamdan bular ha? Ha aka, o'shani aka, sizniki shundan yaxshi qopdi. Bular endi katta. Ular yemayapti-da. Sizniki yemini yesa aka, bular ham zo'r qoladi aka. Siz qattiq mehr berasiz ekanda. Hajjini. Mana. Obunachilar bel baqvat. Bel baqvat novos tanlayveringlar mana. Tez o'zgaradi. Tez o'zgaradi. Baqvat ham bo'lar ekanda. Bular o'zgarib qoladi. Qani keyingisi? Mana beylar. Bu tulab qopdi mehmonga. Ha, o'zi tulayapti aka. 3-chi chiqyapti aka, qara. Yer bag'rini ovozagan-a bu? 3-chi aka. 3-chi. Pulni oxir etamizmi? Oxir etib qolamiz aka, qo'yasiz ham uzunligini qara. Yaxshi. Xo'sh, qaytarib turibdi akalar. Xudo xolasa ular sog'lomligidan-da aka, xudo xolasa. Bo'ldi, olib ko'ravering aka. Gold rangga chiqqanchi, gold rangga. Mana shuni ovozda 720 kilo bo'lganini men bu qovoqchilar qilganman. Bahrinda. Esizdami aka? Ha aka. Xuddi shunaqa rang edi. Mana buni ashlab. O'sha Qirg'iziston shvet buqasi edi. Mana aka. Zo'r aka. Hop ko'ravering, ko'rib oldik. Obunachilar bular yebishda muammo yo'q, chunki bular kelganiga 3 kun bo'ldi. Mana aka. Qolaqa. Xudo xolasa pulni ham yengil qilib berasiz. Aka, sherlarni sotdim aka. Aha. Bu yog'ini ham yengillatoramiz aka, xudo xolasa. Mana 5-chisi chiqdi aka, xudo xolasa. 5-chisini ko'rdik. Mana. Gapiring endi aka. Quyuq suyug'i. Endi aka, ularda hammasi puli bir xil o'zi ularda. Kattalari qoldi. Aslida medaroqlarni sotdim. Ha. Endi aka, o'sha kechagi naqd pulni berorsin. Kecha qancha qilib o'ldingiz? 9.5 dan qo'yildi bir joyga. 9.5 dan. Ha, metroda kichinalari. To'g'ri, to'g'ri. Kelishtiring aka. Endi foydasini qilib o'lganmiz. 94 dan aka, 94 dan beraman. Bular yengillatdi. Endi sherlar sotib, xudoshi foydalan. Ha? 92. Yo'q, aka, 94 dan qilaverak. Endi aka, mollar yaxshilari qoldi. 50. Rangi bunda sariq ranglari sotildi aka, sotildi. Aka, men qarang. Siz ham sizdan o'zimlasiz. Meni ham bir marta gapimdan. 9.300.000 aka bordi aka deysh. Shuni qo'yib yuborsin. 9.300.000 bo'lsa jaydan pul bo'lyapti. Bir xil bo'lyapti. Nech puldan so'rayapsiz siz? 9.250 dan deyapti. Bo'ldi aka, 5-10 olsin, ketdi bir joyga. Bo'ldi beri. Zo'r bo'ldi akalar. Imkoniyatim bo'lganda men shunday yig'ishtirib qo'yardim, javob yo'q-da. Menga narsaga ham berardingiz-a? Aka, endi mollar arzib turdi. Aka, siz ham sekin-sekin sizga ham molxona qilamiz. Yig'amiz biz ham. Xo'p, aka, bo'lmasa ma'qul novoslar bizga. Hoji aka, endi-da mana bunday bo'ldi. Olgan odamlar yana eshigimizga kelyapti aka, baraka topib. Oltarig'dan bir aka, Ilhomjon aka ismini ham, odashim. Kiymasdan onlayn savdoda jo'natdim aka, 3 ta buqa. Yana kelib kecha 3 ta buqa olib ketdi aka. 35 million aka. Olgan novoslar tepadilarmi? Ha, zo'r o'tdi aka. 11 million 700 dan chiqaruvdiki to'tdan. O'shalarda aka, 3 tasini olib ketmayapti. O'zi haligi xaridorlarni gapida taniqli odamdan olishyapti-da, chunki manzili, telefon raqami, uyi aniq-da. Aka, sinovdan o'tyapti aka, hali bizni qo'lam toshda rasmi emas, inson baraka topsa, men ham aka baraka topgan joyimga uchib boraman. To'g'ri aka. Shunday gapda aka. Shunday gap. Keyin aka, qachon bu telefon nima bu videoni bir oydan keyin ko'rsa ham o'sha vaqtda uyda novos bo'ladi. Aka, biznikida mo'l kelyapti aka, olib ketyapti aka. Video chiqmasa. Eski videoni ko'rib ham telefon qiladi. Ha, video chiqmasa ham kelib olib ketyapti aka. Shunaqa xudo. Kelaverasiz obunachilarimiz. Haftadan qaysi kunda bo'lsa ham bu yerda yo Ismatullar aka, Ilhom aka bo'ladi. Odam bo'ladi. Odam bo'ladi. Meni quyuq suyuqni aytib qo'ying aka. Aka, quyuq suyuq endi bularimizda aka 10 million 200 dan qo'yamiz.
10 million 200 million hisobladingizmi? Hisobladim aka bir joyga. Ha, hisob bo'libsiz. Endi mol aka tari standartlar ichida birat 7 talik mol qo'shib qo'ygan yo'qmi, qara? 200. Hozir o'zingiz ko'rib qo'yavering holatini, bo'yi uzun kattaligini. Kami bormi aka? Endi aka kam so'raydigan gap bor. Aka fonga yozaman, bilasiz aka, fonga jicha chiroyli narx qo'yib bering aka. Zo'r. Aka 10 million 100 million bo'ldi, ketdi. 10 qing aka, chiroyli nollari bilan. Ey, nollari bilan. Bo'ldi aka, bir joyga olsa aka 10 millionni ketdi. Hammasini olsa. Hammasini olsa 19 ta. 40 da qo'shilgan yo'q, 40 bo'ladi. 19 ta. Ha, 19 ta. Aka, navoda mana 10 milliondan 19 tasi qancha bo'ladi? 190 million bo'ladi. Ha. 190 million yana 9250 dan dedingizmi? 5 tasi. Shuni qo'shib qo'ysin, ketdi aka. Xorazmgacha? Dastlabkada muammo yo'q. Bitta fura aka urib. Xotirjam aka, dastlabkada muammo yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Alloh hammamizga baraka bersin. Olgan ham, sotgan ham doim baraka topsin. Barakasin bersin. Obunachilar ham telefon qo'rasizlar. Ishonarli joyda turibmiz. Chunki mana shu kanalda kamida 500 ta video chiqqan. Ha, xudo xolasa aka. Ulan aka, ishimiz abadiy bo'lsin aka. Ulan video chiqaraveringlar. Rahmat aka.